Assalomu alaykum, Baraka Biznes kanali obunachilari, bizni ashaddiy muxlislarimiz. Barchalaringizga rahmat, qo'llab-quvvatlab turganlaringiz uchun, komment, like va подписка uchun rahmat. Mana bir haftalik tanaffusdan so'ng biz yana G'ijduvon tovuq bozoridamiz. Nasib bo'lsa, auditoriyani kengaytirish maqsadida boshqa xil bizneslarni ham videorolik qilib boraman. Qani boshladik. Mana bu xo'rozchani 200 ming so'm deyaptilar narxini. Oxiri 150 ming so'm qilib beraman deyaptilar. Bozor 120 ming so'm so'rabdi. Xo'rozcha zo'r, tetikkina. 200 ming so'm xo'roz. Brahma xo'roz. Mana Jersey gigant xo'roz tovuqchalar, yosh bola bular. Mana kattaroqlari ham bor. Bularni уже hamma tanigandir. 2-3 bozordan beri videosini qo'yib boraman. Alohida video bo'lib har hafta yana bu tovuqlarning egasini uylaridan boraman, videorolik tayyorlaganman. Eslaringizda bo'lsa kanalga bor, ko'rmaganlar uchun boqilishi, shu tovuqlar haqida ma'lumot bor. Ixtiyor aka uylaridan ko'pchilik adresini so'rab yozibdi. Adresini o'tgan videoga ham aytgandim. Buxoro viloyat, G'ijduvon tuman. Mana 30 mingdan, 20 mingdan. 15 ming so'm, 20 ming so'm, 25 ming so'm mayli oq tovuqlar. Mana 25 mingdan bulari, 15 ming so'm bulari. 40 uchtasi. Bedonalar qanchadan beryapsiz? Bedonalar har xil 40 ming so'm, 45 ming so'm, 50 ming so'm. Kurkalar qancha kurk bo'lgan? 250 ming so'm kurk. Mana aka, kurk. Mana pat tashlagan kurk bo'lgan kurkalar. Kurkalar aka. Mana tug'ibdan 300 ming so'm, ona kurka 4,5 kilo. Indutkalarni ayting. Indotka 150 dan. Narmoda. Tug'ib 150 mingdan indutkalar. Xiyonlar bor, 100 ming, 120 ming. 150 ming so'mdan mana quyonchalar. Filandir quyonlar, 2 oylik quyonbacha. 150 mingdan narxi. Yaponchalar qancha? Koreyskiy yaponchalar 400 ming pari. Yaponchalarni bir jufti 400 ming ekan, pari 400 mingdan. Koreyskiy yaponchalar 400 mingdan. 400 ming dedik. 400 ming pari, 400 ming. Larimiz shu yavoylik ushlanganlar. 60 mingdan. 60 ming so'mdan ana bedona. Yangi ushlangan bedonalar. Yuz mingdan mana xo'rozlar. Joydor xo'rozlarimiz 100 mingdan bo'ldi. Jersey. Xo'rozmi kurkami? Jersey. Uni olabsizmi, buni olabsizmi demoqchiman. Xo'roz, xo'roz. Xo'roz 200 ming. Ha? Bular 100 mingdan bedonalar. 200 ming so'm Jersey gigant. Nar kurkalar Nar kurkalarimiz narxi 400 mingdan. 9 kilodan keladi. 9 kilo живой вес. Nar kurkalar 400 mingdan mana. 250 ming. Puligini oldi. Qarasam tuxumlarini nechi? 2,5. 2,5 250 ming so'm 40 kunlik jo'ja. Tovuqlarningiz yo'qmi? So'raganlar to'p beramiz bigotidan. Jo'jasidan. Kecha kechqurun tovuq kurkani 15 ta tashladi. Qarasam tuxumlari. Tuxumga ham zakaz oladilar. Akvarium baliq so'raganlar uchun. 12 000dan xonaki jo'jalar mana. Ha, o'ling. 3000dan mana oq jo'jachalar. 15 000dan o'rdak jo'jalar mana. Ular 12 000. 3000. Mana 12 000 so'mdan. Nimaga berasizlarmi? Ha, biraz bitta qo'shib 12 000. Bolamga bularni qanchadan berasiz? Bularni. Aytdim yo'q dedi. Qo'z jo'ja mana 100 000 so'mdan deyaptilar. Ha, mana bunga beray sizga. Nima bunaqa olib ketaveradi? Ikkita. Kiyik var gidiyor mu? Zarangarım katta yok. Ha. Hani eski köyde büyüteceğim magazin. 250 000 so'mdan Jersey gigant xo'rozlar.